Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, sizlar bilan UzLider kanali. Hozirgi video rolikimiz Xorazm Avtotex xizmat avtosalonidan olib boriladi. Ya'ni avtokuzovlar narx-navolari bilan tanishamiz. Ko'pdan beri avtokuzovlar haqida video rolik qilmadik. Birinchi etapdan narx-navolarini, ustanovkalarini tanishtirib o'tib ketamiz do'stlar. Demak, videoni boshlaymiz. Video sizlar uchun foydali bo'lsa, video like bosib, qo'llab-quvvatlashni unutmanglar. Yangiliklarni e'tiborlaringizga havola qilishda davom etamiz do'stlar. Demak, videoni boshladik. Demak do'stlar, hozirgi ishlab chiqarishda bor mashinalarning kuzovlarini narx-navolari bilan tanishtirib o'tib ketamiz. Gentra avtomobilimizning narxi, ya'ni kuzovining narxi 36.969.994 so'm 72 tiyinni tashkil qiladi. Bu narxning ichida ustanovkasi bor albatta. Shu summani to'laysizlar, o'zlaringiz mashinalaringizni olib kelasizlar, ustanovka qilib beriladi. Lük bu avtomat korobka variantiniki, mexanika korobkani narxi ham xuddi shuningdek 36.969.994 so'm 72 tiyinni tashkil qiladi. Endi Cobalt avtomobilidan keladigan bo'lsak, Cobalt avtomobilining narxi 36.511.750 so'm 86 tiyinni tashkil qiladi. Bu avtomobilning ustanovkasi shu summani ichinda bo'ladi. Mashinani olib kelasizlar, ustanovkalarini qilib beradilar. Keyin agarda sizlarda mashinalaringizda endi ko'pincha kuzovni almashtirishdan maqsad avtohalokat, ya'ni avariya bo'lgan holatlarda almashtiriladi. Avariya bo'lgan vaqtlarda mashina ichki salon qismidagi boshqa narsalarga shikast yetgan bo'lsa, bu narsalar kuzovni ichiga kirmaydi. Masalan, torpedasi yo boshqa narsalari kelasizlar, ular o'zlaringizdan qo'shimcha olib qo'yiladi. Faqat shu kuzovni, shu turishini ustanovka qilib beradilar sizlarga. Metan bo'lsam shunday bo'lishi mumkin. Endilikda Damaz avtomobili. Damaz avtomobilining bahosi 25.511.655 so'm 40 tiyinni tashkil qiladi. Bu avtomobilimiz ham shu turishini ustanovka qilib beriladi. Laboylari, aynalari o'zlaringizni eski mashinalaringizni kuzovidan qo'yiladi. Kuzovundagi aynalar bundan o'tkazib qo'yiladi. Singan boshqa ishlatgan bo'lsa, o'zlaringiz olib qo'yasizlar. Bu yerda faqat kuzovni narxi bor. Keyin ustanovka narxi shu summani ichinda bo'ladi do'stlar. Keyin Labo avtomobilini kuzovini aytib o'tib ketamiz. Labo'ning kuzovining narxi 34 millionni tashkil qiladi. Undan 34 million 500 so'mni tashkil qiladi. Buni ham aytkalasizlar, buni ustanovka qilib beriladi. Ustanovkadan oldinasa, sizlar o'zlaringiz kelasizlar, mashinalaringizni tekshirasizlar. Novo qo'shimcha jihozlari kerak bo'lsa, bu yerda ko'rib mashinni holatini qarab aytadilar, shu narsalari qo'shimcha kuzovdan tashqari olinadigan narsalar bo'lsa olib kelasizlar, keyin ustanovka qilib beradilar, xudo xolosa. Endilikda Nexia 1, Nexia 2, Matiz avtomobillari, Nexia 3 avtomobillari, Spark avtomobillari ishlab chiqarishdan to'xtaganlik sababli hozirgi vaqtda bularni kuzovlari yo'q. Nexia 3, Spark avtomobillarini kuzovi agar yetib keladigan bo'lsa, salonga kelib gaplashasizlar, zayafga berasizlar. Agar kelsa, zakaz orqali oldirib bo'linadigan bo'lsa, bemalol sizlarga oldirib berishlari mumkin do'stlar. Ekranda avtokuzovni ustanovka qilish uchun, olish uchun telefon nomerlarini yozib qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqa olasizlar. Xorazm Avtotex xizmat avtosalonidan gelip ustanovkani amalga oshirishlaringiz mumkin do'stlar. Demak, hozirgi video rolikimiz shu haqda edi. E'tiborlaringizga rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Xorazm Avtotex xizmat avtosalonidan videoni oldik.